Bana hürmetli yurttaşlar, 76 TL'lik turbada su çıkayaptı. Yurttaşlar, bu maşikette yine zakanımızda tortu yaptı. Görtürüp sile. Hani, şu 35 cm şuna katrafı da su çıkayaptı. Şu çıkayaptırken cereyanı da hazırda. Maşı 1,5 metre oralığı pazarını şilayla faydalanış. Benzin sarıklı etkeni ve kanca yıl yetiştirken diyeyim. Sizlarga ko'rsatib o'tib ketishga. Barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar Bahromuz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bahromuz kanalidan Kamina Yusupov Bahromjon. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli dehqon akalar, mana mart oyini kunlari boshlanib, insonlar dehqonchilikka harakatni boshlashgan. Mana akalarimiz o'rmonchilikka uje yo'lga qo'yishibdi va bu yerda sizlarga tayyor proyekt 76 talik motopompa benzinovoy haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Sababi juda ham chuqurdan tortyapti va chiqaryapti. Shu haqida ma'lumotlar berib o'tganmiz. Kanalimiz yangi bo'lsalang obuna bo'lasizlar, qo'llab-quvvatlash uchun like bosasizlar. Do'stlarga podelistlar qilasizlar. Hammaga rahmat. Bizni uzoqlashmaysizlar. Hali bunaqa zo'r-zo'r proyektlardan chiqarib borishga harakat qilamiz. To'g'ri, bu zo'r deyishlaring mumkin, lekin ixcham va zo'r variantligi uchun sizlarga ulashib boryapman. Hammaga omad. Allohim hammaning dehqonchiligiga baraka bersin. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun ko'pchilik savoliga bu javob. 76 talik benzinovoy motopompa. Mana ko'rib turibsizlar, chang, turpoq. Uje sekin sizlarga doimgidek tayyor proyektlardan ulaşıp borishga harakat qilamiz. Hozir asta-sekinlik bilan tushib olamiz. Turpoq bu yerlar. Juda ham shunga xos, sizlarga shuni necha metr podyomga chiqaryapti, necha metr nima qilyapti, hammasini ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilamiz. Mana hurmatli yurtdoshlar, bu mana shu kattagina zakanimizda tortyapti. Bu yer qumli joy ekan. Nasosimizni tortuvchisi 76 talik, chiqaruvchisi ham 76 talik ekan. Nasosimiz ishlay turgan jarayonida hozirda mana shu 1,5 metr oralig'i pajarning shlangidan foydalanishda, ya'ni shu bu tomoniga polietilenga ulash uchun pajarning shlangidan foydalanishdi. Ko'p xomitlarni, masalan, o'rash uchun qiynalmaslik uchun pajarning shlangi mana qarang, holatda ishlayapti mana. Bu yerga rezinani o'rab, o'sha qomitda qotirib qo'yishgan. Bu tomonga bu sidilib chiqib ketmaslik uchun. Hurmatli tomoshabinlar, bu hozir xolisli holatda ishlayapti bu. Sizlarga hozir video davomida buna qancha benzin sarf qilayotgani va qancha yerga yetib turganini ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilamiz. Xudo xolasa, buni narx-navosiga keladigan bo'lsak, hozir akalarimizdan ham birozim so'rab aytib o'tib ketishga harakat qilamiz. Yangi olishibdi. Qancha benzin yeyapti, shu haqida ham ma'lumot olishga harakat qilamiz. Hozirda bu nasosimiz mana bunday qilib ko'rib turibsizlar. Tik podyomi примерно bir chiqadigan bo'lsa, o'rtacha 15-16 metr qarab ketadi tik podyom. 15 metrga chiqadi. 76lik polietilen mana. 76lik polietilen ko'mib chiqarilgan. Uzoqligi 35 metr shunaqa atrofida. Oo, balandlikka chiqarishi. 35 ga 10-15 metr podyom, 35 metr uzoqlikka. Hozirda mash holatda ishlayapti ekan. Bu nasosimiz benzin rasod qilayotgan nimasi, masalan, soatiga 1 litr 200, 1 litr 300 rasod qilyapti ekan nasos. Ya'ni hozirda mana shu tik podyomga surib chiqarib ber. İşlashi zo'r. Xudo xolasa atitkasini chiroyli qilishgan ekan. İşlashi va shu cho'tki osilaga buni suv chiqarish jarayonini ham ko'rsatib o'tadi. Voy. Mana hurmatli yurtdoshlar, 76 talik trubada suv chiqayapti. Ko'rib turibsizlar. Mana. Uje 35 sm shunaqa atrofida suv chiqaryapti. Shu ariqda suv ketyapti. Hozir bu terakzorlarni sug'orishyapti. Juda ham ajoyib. Bir soatiga deyishdi, 1 litr 200, 1 litr 300 suv chiqaryapti deb, misol uchun
bizga shunday nima qilishdi? Nasosni hozirda o'sha 150 dollar, 130 dollar, 150 dollar shunaqa atrofida olishibdi. Hozirgi bo'layotgan narx navosi. Sizlarga mana bu uchidan u uchigacha 35 metr tik balandligi 14-15 metr. Shu joyga surib chiqarib 1 litr 201 litr 300 rasod qilyapti. Tayyor chertosh mana ko'rib turibsizlar. Xotirjam chiqarib, misol uchun hech qanaqa qiyingarchiligi yo'q ekan. Ertalabdan birin yurg'azishyapti ekan va kecha kuni ham mana shu terakzorlarni mana sug'orishgan. Yangi teraklar ekilgan. Teraklarni ham ekishni boplashibdi. Bunaqasiga, bunaqasiga, bunaqasiga ham bir xillikdi. Orasini olib. Mana 5 litrli benzinlarda kelib olib uje ishlatishyapti ekan. Xudo xolasa nima qilmaysizlar? Sizlarga bu shunaqa nasoslarni preklaridan va gazga ishlaydigan nasoslar haqida ham ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmay kanalimizga mehmon bo'lsalar, obuna bo'lasizlar. Like hech qachon unutmaysizlar. Mana 76 likdagi turba 3ta o'qariqdan ortib mana shu joyga ketyapti. Va uzoqligi shu Nexia'ni ko'ryapsizlarmi? O'sha joyga suvi chiqaryapti va yetkazib olib borib beryapti. Shu zaynda foydalanishyapti. Hozir bu yer katta zavurni bo'yi bo'lganligi uchun bu yerlarda katta terakzor, ya'ni daraxtzor qilib, o'rmonzor qilib foydalanishyapti. Gap yo'q akalarga, tabiat uchun juda ham foyda. Va nima deydi? Ertaga toza havo. Tanga davo deganday, ertagadan harakat qilishadi. O'tkizgan vaqtlaringizga rozi bo'lib qo'yasizlar. Hammaga rahmat. Shunaqa nasoslar kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa biz sizlarga ulashib berishga, ya'ni yetkazib berishga harakat qilamiz. Hammaga omad, hammani dehqonchiligiga Allohim baraka bersin.